Так. Belim. Belim. Mer ne oldu? Hokim otamizning oldiga borib kerak. Assalomu alaykum. Hokim ota, nima bo'ldi betingizga? Ey, og'zingga ham eshitdingmi, betima nima bo'ldi deysanmi? It tushib ketdi, nima qilar eding? Sonday mi? Ey, eshitdingmi? Uzatdi. Ауылға таза бай келді. Яғни онда парктерін көтірші. Үйіме жарық керек та. Ey, ahmoq, mening uyim jarilmay qoldi ғой. Я шала ғой. Таза бай келді, естің ko'ring, сәлеміміз қылып айт. О, yaxshi. Дей береді тек. Так. Boy aka, assalomu alaykum, boy og'a. E, kimsan? Ә, мен qo'ngsingizman ғой, мына кітті үйде тұрады ғой. Ha. He, деңшиш. Yursan? Не қылып жүріппін бе? Hı. Мына жерде тишиіп жүріппін ғой. Ana. Зат ана. Hakim otang uyi qaysi? U, ana, mana bu, mana bu, mana bu, mana bu. Ko'rsat, Mana bu. Anda. Nomi? О. Assalomu alaykum, hokim ota. Assalomu Va alaykum alaykum. assalom. O, boy Hakim ekansan. ota, nima qildi betingga? E, it tushib ketdi ғой, nima qilar eding? Ha, man endi ko'rishib bo'ldim. Oyligimni berdimmi? Ha, siz ikkisdan olmos bergansiz-ku biz uchun. To'liqmi hammasi? Ha, hammasi to'liq. Ha, unda bo'ladi. Tanish chiqsam bo'ladimi hamma? Ham qishloqdan? ovulda hamma bilan tanishsangiz bo'ladi. Jigarimda bo'lib qolgansiz. Ya. Hop, hop. Surib tur, ahmoq, men chiqib qoldi. Nima? Ey, istat, istat, yo'qol bo'lib ket. Yo'qol deyapman, ahmoq. Nima meni urding? Nimaga urding hozir? Bir ko'p Ay. qo'yaman. Men seni urmadim. Bilal. Lol. Nima? Lol. Oh! Qani san uying? Mana bu neger uy bo'lyapti-ku, mana. Tombozi yo'q neger uy. Uy, uy, baddu uyi. Qani sasıvadır-ku mana u. Sasıma ne aladi? Ishinde umuman polda metta yo'q. Ya men yerda o'zim qo'rg'angda ishlataman, esingmi? Qo'rg'ada sasib, so'ng o'xshaydi. Esingmi? Esingmi? E, Ya shu pul berib tur shu. Voy. Ya? Pul berib tur axsha. Qarzga. Ey, E, mana uyning oldini e. yog'i bel menen mana tozalab chiqsang. Ana uzum o'rib beraman. Qanday? Necha so'm uzumi? 64. O, нормально. Yow, yow. 20 bo'lama? E, no. Yow. Hmm. Almas 40. Bo'ladi, Bo'ladimi? bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Ey, E. mana mallardan, mana sho'plardan o'rasiz. Hop, hop, hop. Hop. Yaxshi. Belingiz bormi? Ya, hozir o'zim beltisib qaytaman. Aa, unda uyda o'tiramanmi? Voy, yaxshi. Ey, yana. Zat! Zat desang. Yana zat. Yog'i bizning uyda tozalab bersang. 64. Ey, Almas beraman. ey, bo'ldi, bo'ldi, tushundim, bratim. Bo'ldi, qo'yam. 20 almas beraman. E, bo'ldi. Deb o'zimcha buyruq beraveradi. Boshing uraymi? Sen bir kun yo'q qilib taman. Ey, o'ylayapman, yo'q qilib qo'yman. U bizlar uchun sen birinchi foydalana olamiz, do'stlar. Albatta foydalana olu kerak uni. Boyag'i bilan tayyorlana olamiz, do'stlar. O bilan sen tayyorlanib olib, mer bilan so'ylashib olsak, nechinchi yil, qayerdan keldi, qaysi ovuldan kelgan? Bilal. Ey, Bilal. Hav, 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 hav. Men qishloqda ey, Ovuldan ba? ava ovulda aylantirib kelaman. Ya ayналып қайта берің, тоқтап тұрың, өз сіздің жеріңізді ел істемесем, тоқтап тұрың, мэр мен сөйлесіп алайын. Ә, мэр, E, nima bo'ldi? Анау нешінші жыл, неше қай жерден келген? Ey, bilmayman, qalalardan ba, sho'malalardan ba, Nukus qalasidan ba, ya to'g'aylardan ba kelgan, esdingmi? Men qayerdan bilaman? Ay, yaxshi, ketdim, ho'kilin. O'sirib ketaymi? Bir deb. Ey, nima qilib tursan uyimda? Ey, esitib qolmadim. Да, енді достар, енді белменен четко қылып соғып тастасам болды. Мына ауылды тазалап қайтады, біздер есе өйтіп соғамыз. Енді бір бел соғу керек те.